Assalomu alaykum, azizlarim. Mana olam sahnida 18 ming olamlar aro qutlug' muborak mohi Ramazon, Ramazon oyining ming oydan afzal qadr kechalari yaqinlashib kelmoqda. 18 ming olam kaftimda. Robbim bilan rozlashar ko'ngil, muz yuraklar erur taftimdan. Quyosh yangliq nur sochib bu dil, Robbim bilan rozlashar ko'ngil. Bag'ri keng do'st, haqqa iymon, yaxshi niyat, haqqa qutlug' tavakkul haqda rivoyat. Solih do'stini eslab, usta etik do'st, haqdin diydor istab qilibdi duo. Shunday asl do'stim bir yilki, yo Rab, qutlug' diydorini etmabdi ravo. Salomlar keladi tanish bilishdan, usta borolmaydi. Qo'lda el mulki. Har kun ustaxona eshigi mahtal, ko'rinib qolurmi qadrdon do'sti? Nechun yo'lamaydi huzurimga hech? Qadrdonim, sodiq bolalik do'stim. Axir o'ylab topdi. Bir kun bo'lgach kech, uyga ketar chog' do'stini uchratdi. Do'sti shoshilgancha so'radi undan: 100 dinor berib tur, qadrdon do'stim. Va pulni oldi-yu, mana shu kundan bir yil o'tib hamki ko'rinmas do'sti. Tinchmikan dildoshim? Ko'ngli to'qmikan? Nechuk shuncha mahal kelmas qoshimga? Axir uning bilan ko'nglim shod edi, maza kirar edi yegan oshimga. Shu payt ostonada ko'rindi bir zot. Haqqa tavakkulim, 100 dinor bering. Shu tun qadr kecha. Bir yildan beri qo'shnimga qarzimni berolmayman men xun. Etik do'st jilmayib, qarzgami dedi. U zot dedi, qarzga qalbim buyurdi. Negadir ibodat paytida birdan shu dargohdan menga najot ko'rindi. Usta dedi: Aziz mehmon, yori do'st, zakotga 100 dinor atagan edim. Ne baxt! Egasini Robbim yori do'st huzurimga boshlab keltirmish dedi. Haqqa shukr aytib, mezbonni olqab. Yo'lga tushdi mehmon, shamolday yelib, 100 dinor qo'lida qo'shnisi tomon solih banda ketdi shodmon yugurib. Eshik taqilladi. Qo'lda xaltacha, ko'nglida Robbiga shukrlar toshdi. 100 dinorni tutdi eshikda. Qo'shni minnatdor nigohlar xushnud uchrashdi. So'ng qo'shni ham yo'lga tushdi shoshilib. Jiyani tomonga yo'l oldi shodmon, 100 dinor ko'targan tog'a ko'ngli tog'. Ostonada turib jiyani tomon mardona so'z qotdi tog'a ko'ngli chog'. Hamyonni uzatdi. Shoshib turibman. Umringdan baraka topgin jigarim. Sen bor ekan mening ko'nglim to'q edi. Mana yuzim yorug' qildi Xudoyim. Tog'a ketdi shoshib ibodat tomon. Masjidlardan azon yangray boshladi. Azon tovushidan ko'zda yosh giryon. Jiyan masjid tomon qadam tashladi. Ustoni ustozi qoshida egilib chandon hamyonni ustozga bera boshladi. Ustoz ko'zlari ham jiq to'ldi yoshga va u minbar tomon qadam tashladi. O'qidilar namoz, qutlug' taroveh, xatmi Qur'on qilib, so'ng tushdi yo'lga. O'z uyiga ketgach ahli xaloyiq. Uzoq yo'l bosib ul keldi do'st uyga. Eshik taqilladi. Qadr kechasi, yarim tun. Eshik do'st, etik do'st eshikni ochdi. Do'st turar, qo'lida xaltacha hamyon, tongda o'zi bergan alvon bog'ichli. Haqning hikmatiga ta'rif bormi hech? Sabr, mehr. Haqqa qutlug' tavakkul. Dunyolarni o'zi o'nglab qo'ygan zot, butun 1000 oyga teng Laylatul Qadr. Yo Rab, nechuk qudrat, hidoyating bor, qilni 40 yorguvchi hikmatli zotsan. Cheksiz sabrlarga cheksiz suyunchi, qadr kechalarini yaratgan zotsan. Kimning zamirida kim bor, haq bilur. Robbim mehribon va inoyatli zot. Qadr tun, Navruz kun, qutlug' yangi yil, mehringdan har dilki bo'lsin shod obod. Qadrdon, mehribon, aziz do'stlarim, qadr kechalarining ostonasida, mohi Ramazonning tun tonglarida har bir qalbga ezgulik va yorug'lik tilaymiz. Chunki hech bir narsa shunchaki ermas, har narsada hikmat, yaxshilik. Yaxshilarni haq tashlab qo'ymas, yaxshilarga kelur yaxshilik. Hech bir narsa shunchaki ermas, har narsada hikmat, yaxshilik. Chevar o'zi Parvardigorim, 18 ming olam qo'lida, 18 ming olam hikmati faqat yaratganning o'zida. O'zi chevar, o'zi mehribon, o'ziniki bu yorug' jahon, haqqa yukun, haq mehri bilan dunyo go'zal, olam charog'on. Hech bir narsa shunchaki ermas, har narsada hikmat, yaxshilik. Yaxshilarni haq tashlab qo'ymas, yaxshilarga kelur yaxshilik. Azizlarim, 18 ming olam sahnida, jahon ayvonida ming oydan afzal qadr tunlari, mohi Ramazonning qutlug' kunlari, kirib kelayotgan sharqona Navruz, yangi yillar hammamizga omadli va baxtli kelsin. Qalblarimizga inoyat va mukofot yog'dularini sochib, umidli, umidsiz qalblarga yog'duli nurlari bilan faqat oliy maqsadlarning, yaxshiliklarning, yaxshi qutlug' duolarning mustajobi, muborakligi hammamizga muborak va mukofot bo'lg'ay. Qalblarimiz obod, ko'ngillarimiz shod, ikki dunyo saodati siz bizga muborak va mukofot bo'lg'ay, azizlarim. Mehr Dilnavo, Mehriniso begimdan eng qutlug' tilaklarim muborak sizga, o'zimizga ham, azizlarim. Ulug' ayyomlar muborak.